COVID-19 bilan og'rigan insonlar uchun kislorod o'ta muhim. Ular kasalxonaga tushishiga asosiy sabab shu. Kasalxona uni qayerdan oladi? Tibbiy kislorod havoni ajratuvchi zavodlarda ishlab chiqariladi. Kislorodni boshqa gazlardan ajratib olish uchun havo siqiladi, tozalanadi va sovutiladi. U suyuq kislorod tarzida yig'iladi. U so'ng katta tankerlarda kasalxonaga yetkaziladi va u yerda kriogen konteynerlarda saqlanadi. Bemorlar kislorodni quvurlar tizimi orqali oladilar. Lekin hamma kasalxonalar ham bunday jihozlanmagan. Ular kislorodni ko'chma gaz silindrlaridan oladi va quvurlar tarmog'iga hojat qolmaydi. Yana bir yo'li kislorod konsentratorlari. Bu chamadon hajmidagi jihoz kislorodni joyida ajratadi va kasalxonada bu hayot manbai tugab qolishi xavfi kamayadi.